Davom etamiz. 4-aprel kuni prezidentimizning avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mazkur qaror bilan mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning dolzarb yo'nalishlari belgilab berildi. Unda avtomobil yo'llari infratuzilmasini takomillashtirish va ularning sifatini yaxshilashi nazarda tutilgan. Shuningdek, yo'l harakati ishtirokchilarining piyoda, jamoat transporti, velotransport, avtotransport ustuvorligi asosida xavfsiz harakatlanish uchun ishonchli shart-sharoitlar yaratish ham alohida belgilangan. Haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlashdan tortib harakat ishtirokchilarining madaniyatini bolalikdan shakllantirishni ham o'z ichiga olgan. Muxbirimiz Shahnoza Toshtemirova mavzuni davom ettiradi. Ushbu qaror yuzasidan 2022 yil 1-dekabrdan boshlab qoida buzar haydovchilarning jarima ballari joriy qilinadi. Bunda haydovchi balli 12 oy davomida jamlab boriladi. Agar belgilangan me'yordan oshsa, ushbu fuqaro haydovchilik huquqidan mahrum qilinadi. Shu bilan bir qatorda avtomaktablarga innovatsion texnologiyalar joriy qilinishi kutilmoqda. Avtomaktablar o'qituvchilari va o'rgatuvchilarini malakasini oshirish, qayta tayyorlash ishlari Ichki ishlar vazirligi akademiyasida amalga oshiriladi. Maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmalari mazkur qaror bilan yo'l harakatini tashkil etish markazlari Ichki ishlar vazirligi tizimiga o'tkaziladi. Svetoforlarni o'rnatish, yo'l chiziqlarini chizish kabi vazifalar Ichki ishlar vazirligi tomonidan amalga oshiriladi. Bundan tashqari mazkur qaror bilan 5-apreldan boshlab xavfsiz yo'l, xavfsiz piyoda jamg'armasi tashkil etildi. Yo'l chiziqlarini chizish, svetoforlarni o'rnatish, yo'l belgilarini o'rnatish kabi yo'nalishlarga sarflanadi. Tumanlarda xavfsiz yo'l indeksi joriy qilinmoqda. Bunda 29 ta indikator joriy etilib, hududlar, tumanlar yashil, sariq va qizil toifalarga ajratiladi. Targ'ibot ishlarini yuksaltirish maqsadida umr tezlikda muhimdir. Xavfsizlik kamari hayot garovi kompleks targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Mutaxassis o'tgan yilda sodir bo'lgan avtohalokatlar borasida ham ma'lumot berdi. 2021 yil yakuniga ko'ra qaraydigan bo'lsak, 10.6 yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. 2.5 mingga yaqin fuqarolar halok bo'lgan. 9.000dan ortiq kishi tan jarohati olgan. 2022 yilning 1-choragida bunday hodisalarning oldini olish bo'yicha keskin choralar belgilandi va bugungi kunda yo'l transport hodisalari o'tgan yilga nisbatan keskin kamayish kuzatilmoqda. Bu kun Shahnoza Toshtemirova, Asror Ergishaliyev, Toshkent.